Assalomu alaykum azizlar, Qaynona TV'ga xush keldingiz. Bugun sizlar bilan Napoleon tort tayyorlaymiz. Juda ham yumshoq, mazali va mehmonlar kelganda ham uyaltirmaydigan tortlardan bittasi bu. Juda ham yeyishli, yumshoqqina. Va tort tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi idishimizga 3 stakan un soldim, elakdan o'tkazib va yarim choy qoshiq razik solamiz. Sariyog'li xona haroratidan emas, xaridinlikdan hozir olib, shunda pichoqda bo'laklab tashlaymiz. Oddiy. Yopishib qolsa, unga bir niqob botirib olamiz-da. Bo'laklab. Qovuramiz hammasini. Mana hammasini bo'laklab oldik. Endi umo holatiga keltiramiz. Mana xohlasanglar qo'lda, xohlasanglar mana shunaqa taxtali kapkirlarda qilish mumkin. Yaxshilab qumoq bo'lib qolish kerak. Xamir bo'lib qolmasin. Qattiq bo'lmaslik kerak. Mana qumoq bo'ldi. Dedishki, 3-ta tuxumimizni chaqib olamiz. Tuxumlarimizni chaqib, ozgina tuz solamiz va 1 osh qoshiq uksuz solamiz. Uksuzim 5%lik. Shifoizli uksuz solib, yaxshilab aralashtiramiz tuxumli massani ham. Bu yerda 200 gram qaymoq tayyorlab qo'yaman. Manda qaymoqimiz suyuq bo'ladi. Mana o'sha suyuq qaymoqda 200 gram tuxumni solib, qaymoqni solib, yumshoq xamir qorib olamiz. Birinchi unni 3 stakan solganim o'sha yetadi. 4 stakan solib qo'ysak ham xamir bo'ladi, faqat qattiqroq bo'lib qoladi. O'shaning uchun unni birinchi kamroq solib, tekshirib un qo'shishimiz mumkin. Lekin men un qo'shmadim, 3 stakan unim shu masalliqlarimga yetdi. Uni yaxshilab aralashtirib olamiz. Tez xamir holatiga keladi, yumshoq bo'lgani uchun. Ya'ni kimlardir qaymoq o'rniga suv solishadi, lekin hech ham suv solmaysiz. Shuncha masalliqingiz, qilgan mehnatingiz yo'qqa chiqadi, chunki suv solganda qattiq bo'lib qoladi. Ko'rishlari yumshamaydi. Mana yumshoqqina xamir bo'ldi. Mana bu zo'rlik ajratib olamiz-da. Bo'lakchalarga. Tez dumaloqlanadi, onson mana qo'lda aylantirib. Kattaroq bo'lsa ozgina olamiz, kichikroq bo'lsa qo'shib bir xil zuvala qilishga harakat qilamiz. Mana ozgina qo'shdim bunisiga. Shunaqa qilib hammasini tayyorlab olamiz va xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Xolodilnikka maniki 1,5 kun turdi. Xamirlarim mana hozir yoyib qattiq duxovkani yoqib qo'ydim. Mana shunaqa qo'l bilan bosib yoyiratib olamiz. Oson yoyiraydi. Men silikon mat ustiga yoyiratdim. Sizlar silikon mat bo'lmasa, pergamentni qog'ozni ustiga yoyiratib olinglar. Keyin o'sha pergamentni qog'oz bilan pishirishga qo'yilaveradi. Yumshoq bo'lganiga xamirni ko'chirish qiyin. Masalan, o'sha to'rtburchak simonroq qilib, unaqa yoyiratib olamiz xamirni. Men dumaloq shakl bermadim. Shunaqa uzunchoqroq to'rtburchak qilib, velku urib,
5 minutda pishib chiqdi. Men duxovkam issig'i balandroq, 180 gradusga qo'yganman. Shu 5 minutda pishdi. Qaysi birlardir 6 minutda o'sha sovish isishiga qarab. Pishgandan keyin girdilarni mana shunaqa taxtacha qo'yib qirqib oldim. Mana. Ozgina ozgina qirqaman. Juda ham ko'p qirqib tashlamadim, chunki girdi tekis bo'lsa kremimiz oqib ketadi. Faqat ozgina sal ko'tarilgan joylarini qirqib olamiz. Mana. Va qirqib bo'lganimizdan keyin ustidan mana shunaqa taxtachani qo'yib dasturxon yopib qo'yaveramiz. Mana hammasini shunaqa qilib qo'ydim, taxtachalarni qo'yib. Tekis bo'ladi o'shanda. Krem tayyorlaymiz. Kremga 220 gram sariyog'. Sariyog'im bir xil, ikkalasi ham faqat ikki xil magazindan olingan. Sariyog'i ko'pirtirib olamiz. Ko'piradi sariyog'i. Yaxshilab aniq mikser qilsak va 3 qoshiq anaqa varyonniy zugushonkam bor. Mana zugushonkam suyuqroq ozgina. Oddiy zugushonkani 2 soat suvga solib qaynatib, ozgina quyultirib oldim. Mana. 3 qoshig'i. Ne bir xil massa bo'lguncha mikser qilamiz. Bu yoqda ochib qo'ygan zugushonkamni hammasini solaman. Zugushonkani ozgina ozgina solib mikser qilib turishimiz kerak. Qo'shayotganda agar hammasini og'darib keyin oxirida mikser qilsak, aniq sariyochali dumaloq dumaloq bo'lib qoladi ichida. Yoyramaydi. O'shaning uchun bitta qo'limiz bilan mikser qilib, bitta qo'limiz bilan sop turamiz. Ularni hammasini tayyorlaganda menda 1 litr krem bo'ldi. Mana 1 litr kremim 9 qavat Napoleonimga yetdi. Menda Napoleon 9 qavat chiqdi. Har xil tayyorlayman Napoleonni. Eng kam tayyorlaganim 7 qavat bo'ladi. 7ta, 8 yoki 9ta. Yaxshilab ko'pirdim. 1 litr. Taxtacha bostirib qo'ygan edim. Endi ustiga olib oldim. Tekis bo'lib turibdi hamma tomonlar. Yonlari ko'tarilib qolmaydi o'shanda. Mana oxirida bitta kichkinagina pishirgandim. Uni ustiga sepib yuboramiz. Va yig'ishni boshlaymiz sekin. Krem surtayotganda ham ehtiyot bo'lamiz. Ustidagi sharikchalari. Endi bitta ikkitasi sinadi-yu, baribir hammasi sinib ketmasligi kerak. Joylashtirib, mo'rt bo'lganiga ozgina sinadi baribir. O'shanga ehtiyot bo'lamiz. Kremini quyuqroq qildim. Suyuq bo'lsa faqat zugushonka ham surish mumkin, lekin faqat zugushonka surganda yonlaridan aniq oqib chiqib ketadi-da. O'zi aniq shimolmaydi, shimishga ulgurmay qoladi zugushonka. O'shanga sariyog' bilan qilaman. Yana zavarniy krem ham pishirsak bo'ladi. Lekin eng mazalisi shunaqa kremda. Chiroyli bo'ladi tortimiz. Mana shuna qo'limizni bosib bosib qo'yamiz sekin sekin bir-biriga yopishishligi uchun. Mana shuna qilib hammasini tayyorlab ketaveramiz. Bir xil qilib surib. Mana. Qo'limizni sekin sekin bosib qo'yamiz har bir qavatini qo'yganda. Mana oxirgi qavatini ham qo'ydik. Oxirgi qavatini qo'yganda yaxshilab bosamiz. Kremlarni bir xil qilib surib olamiz da oxiri mana kremim o'lchangandek 7 va buni xolodilnikka qo'ymaymiz. Shunda
xona haroratni xonaga qoldirsak bo'ladi. Baland bo'lib chiqdi. Baland, anchagina. Qo'limizda maydalab-maydalab yumshoq, tez maydalanadi. Ustiga sep boramiz. Napoleon tortini tayyorlash juda ham oson. Va mazali chiqadi. Faqat ozgina aniqi. Masalliqli ko'proq ketadi-yu, lekin qilgan mehnatimizga arziydigan mazali tort bo'ladi. Chamunaq tort qotganda masalliq ayamaslik kerak. Agar masallig'i tejaymiz desek, yeyishli tort chiqmaydi. O'shanga e'tibor beringlar. Men har qanaqasini qilib ko'rganman. O'shanga hozircha masalliq ayamasdan tort pishiraman. O'shanda yeyishli bo'ladi. Mana bu taxminan 6 soatcha turdi. 6 soatdan keyin qirqdim. Yumshoq mana pichoq bilan qirqqanda bilinadi. Ham yumshoq va mazali. Hammaga yoqimli ishtaha. Rahmat. Sog' va omon bo'linglar.